gunoh qilishdan qo'rqaylik. Gunoh shunaqa narsaki, bu gunoh insonni hayotiga ham balosi, kasofati uradigan narsa. Agar gunoh qilsangiz, gunohning orqasidan ne'matlar kelayotgan bo'lsa, eng yomon kuningiz shu. Mana gunoh qilyapti, aroq ichayapti, zino qilyapti, qimor o'ynayapti, lekin bag'da ishi ham yurishyapti-da. Firavun bilan bir xil bo'lib qolganingiz yaxshi bo'ladi azizlar. Buni otini istidroj deydi. Qur'onda Alloh aytgan: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va nastadrijuhum min haythu la ya'lamun" degan Xudo. Men yomon ko'rgan bandamni o'ziga bildirmay istidroj qilib qo'yaman degan. Bu degan nima degani? Gunohni ham qilaveradi, ne'mat ham kelaveradi. Ha, to'g'ri yo'lda ekanman deb yana ham gunohda nima bo'laveradi? Yana ham gunohni ko'paytiraveradi, g'uluviga ketaveradi. Yaxshi ketyapman-ku, demak, anaqa ekanman-da, nima deydi? Xudo meni suyyapti ekanda to'g'radi. Agar bir gunoh qilsangiz, ishingiz yurishmay qolsa, bir gunoh qilsangiz, bu o'shani balosi bitta narsaga ursa, bir gunoh qilsangiz, bir mashinangizni urib oldingiz. Bir narsa bo'ldi. Alhamdulillah deng. Xudo sizni nima qilibdi? Ey bandam, yo'l bag'dabas bag'dadni to'g'rilab qo'yibdi. Bu Allohning sizga e'tiboridan. Allohning sizga inoyatidan bu. Sizni yaxshi ko'rganidan bu. Bir musibat kelsa, albatta bir gunohingiz orqasidan keladi. Gunohlar qilinadi, orqasidan balolar keladi. Zinochalik tez javobi keladigan narsa yo'q, azizlar, bilib olaylik. Zinochalik bu dunyoda tez kasofati, balosi uradigan narsa yo'q. Shuning uchun gunohdan qo'rqaylik, bolamizga uradi, azizlar. Gunohdan qo'rqaylik, molimizga uradi. Bolangiz o'zidan o'zi banisiga tushmaydi, kasal bo'ladi. U musulmon odam rosa tafakkurli, Rasululloh rosa farosatli bo'ladi mo'min deganlar, to'g'rimi? Mo'min bilan gaplashyapti, ehtiyot bo'lgin. Juda ham farosatli bo'ladi mo'min deganlar Rasululloh. Komil mo'min bo'lsa. Bolangiz kasal bo'lib banisiga tushdimi? O'tirib o'ylang, Xudo nima qildim? Kimning haqqini yo'dim deng. Kimdan qarz olib bermadim? Kimning ko'nglini og'ritdim? Musulmon odam hayotini taftish qilib yurish kerak. Past balandini monitoring deydi. Monitoring qilib yurish kerak. Telva teskari yashamaydi musulmon odam. Past baland yashamaydi musulmon odam. Mashinangizni bir joyga urib oldingizmi? Shunday mashinadan tushib o'tiring. Xudo, nima gunoh qildim deng. O'ylangda bitta gunoh keladi hayolingizga. Farishta olib kelib soladi. Esingdami? Palon joyda, palon odamda statiyasidan u 500 ming so'm bermovding, o'sha qolib ketuvdi. Mashinangizni hisoblating 500 ming bo'ladi. Mo'min odam, mo'minga u osmondan bitta farishta tushib bir mo'jizalar ko'rsatish shart emas. Mo'minda hayotini o'zi mo'jiza to'lib yotibdi. Shunaqa mo'jizalar to'lib yotibdi. Mana masjidda imom bo'layotgan ishlab yurgan paytimizda tahoratxona qurayotgandik. Mana shu bitta shu mo'jizalardan bittasini aytib bering. Tahoratxona qurayotganimizda ustalar ishni tugatdi. 800 qancha men ham yetmay qoldi. Ustalarga ish haq berishimiz kerak. Laxtayi ham bor. 820 qancha ham endi. Esimda yo'q, 1-2 yil oldingi gap. Bo'ldi dedim, beramiz dedim. Shu tahoratxonadan qorovulxonaga kelgunimgacha qorovul chaqiryapti. Qori bittasi qarab turibdi sizni. Shunday chiqsam qo'limga pul beryapti. To'shini o'sha summani beryapti, tushunasizmi? To'shini o'sha 800 qancha mingni beryapti. Oradan bir daqiqa o'tgan yo'q. Men hali birovga shu bitta ham homiyga shu ustalarimizga pul yetmay qoldi deganim yo'q. Oradan 1 minut o'tmay turib, mana bu o'sha yerda oyog'im qaldirab o'tirib oldim, bitta skameyka bor edi. Hali tutib bo'lardi bilsangiz. Tutagiga oyog'im qaldirab o'tirib oldim, mashalloh deb. Kalima keltirib. Mo'minda hayotida hech nima tasodif bo'lmaydi, azizlar. Shuni yaxshi bilib olaylik. Mana mashi gapimdan keyin uyga bordim-da, o'ylangda, domla shuna dedi. Meni hayotimda ham shunaqa ishlar bo'lganmi? Albatta bo'lgan. Mo'minda hayotini bevosita Xudo tadbir qiladi. Alloh taolo tadbir qiladi. Qadamimizni sekund-sekund, qadamma-qadam bostirayotgan Alloh taolo bo'ladi. Siz bilan ota-onamizdan-da mehribon zot Xudo. Onadan-da mehribon. Onaning mehri qolib ketadi, Xudoning mehrini oldida. Onamdek qarab turadi farzandini, qarang, qarab tursa, ona bola yugurib, haligi
issiq pechga qarab ketayotsa nima qiladi? Boshqa tarafga burib qo'yadi, to'g'rimi? Xudoyam siz bilan meni doim kuzatib turadi. Noto'g'ri yo'lga ketyapsam deb burib qo'yadi. Bitta farishta tushirib yo bir boshqa bir yo'llar bilan emas, shunaqa hayotiy nimalar bilan o'zimizga mos nima qilib qo'yadi-da. Bitta o'rtog'imizni uchratib qo'yadi, u o'rtog'imizni yur, anka borib kelaylik deydi, o'sha yoqqa ketib qolasiz mana. Shunga o'xshash mo'min azizlar o'ta ham farosatli, hayotini taftish qilib, hayotini har bitta holatdan oyat, mo'jizalarni olsangiz bo'ladi. Shuning uchun qari odam agar qarib, munkayib, hali ham joyida soqoli bo'lib, hali ham nosga kelgan bo'lsa, hali ham zino qilayotgan bo'lsa, eng qattiq azoblaydigan bandam, eng qattiq azoblanadigan jahannamdagi inson qari inson gunoh qilgan degan Xudo. Nimaga desa, u qari inson qarib hayotni ko'rib, past balandni ko'rib, yaxshi yomonni ko'rib, o'zi shunda ham u 80-90 ga borib dono bo'lib qolish kerak u. U musulmon odam shunaqa nima deydi, kitob o'qimasa ham ilmli bo'lib ketadi qari odam. Bitta nasihat so'rab boringda, zo'r maslahatlar beradi. Uni kitobdan o'qimagan u qari odam. U traytor minib o'tgan, u traytorchi bo'lgan yoshlik. Lekin shunaqa ma'nili gaplar chiqadi. Nimaga desa, hayot o'zi uni tarbiyalab nima deydi, past balandni ko'raverib, issiqni ko'raverib, shu odam o'zi aqli rivojlanib, Xudo deb yotib qolish kerak, bitta oyog'ini go'r totib turgan masjiddan chiqmay qo'yish kerak. Lekin u odam nima qilyapti? Zino qilib yuribdi. Eng qattiq azoblanadigan shu odam. Qari bo'lib turib aroq ichadigan bor, sigaret chekadigan bor. Qarilarimiz bu 90% nos cheksiz kerak. Bu bor. Papir chekadigan ham bor. Shuning uchun yoshlar, azizlar, kelinglar biz boshqacha yosh bo'laylik, boshqacha davr keldi biz uchun. Hozir Qur'on o'qiydigan davr keldi. Hozir ilm o'rganadigan davr keldi. Qur'onni ham o'qing, dinni ham o'rganing, hunarni ham yaxshi egallang, zo'r hunarmand bo'ling. Dehqon bo'lsangiz ham zo'r dehqon bo'ling. Doktor bo'lsangiz ham, shifokor bo'lsangiz ham zo'r shifokor bo'ling.